yildi chopib, X Factor'ning tanlanganlari safidan o'rin oldi. Javlon, конечно, удивительный. Он очень харизматичный. Он талантливый, у него прекрасный голос. Uning har bir qo'shig'i hitga aylanadi. Armaxal erkalab oyim desam. Alisher Fayz endi o'z yo'nalishida maestro deymiz, tan olmasdan ilojimiz yo'q. Uning qo'shiqlari bugungi kunda har bitta xonadonda jarang sochib chiqqan va jarang sochyapti deb bemalol aytishimiz mumkin. Он ученик Азанбека Назарбекова, и мне кажется, он достойно продолжает его дело. Kalamiz aytadigan duet qo'shig'imiz juda mos kelgan menga. Kakras hozirgi vaziyatiga juda to'g'ri keladi. Toshkent, Xorazm, Toshkent, Xorazm, Toshkent, Xorazm. Juda to'g'ri keladi. Men bitta taklif bermoqchiman. Qara, birinchi kuplet ey naqorat bizaniki-ku. Ha. O'shanchima o'ylayotganim, sen o'sha o'zingni kupleting Xorazm shevasi tetsing-chi. Kollaboratsiya zo'r chiqarsan, Xorazmcha oborsa, ibiyona Alisher chist o'zbekchada chiqib kelsa, zal baqiradi. Alisher Fayz bilan Javlon Sapayev duetlari xalqqa kirib boradigan qo'shiq bo'ladi. Xarizma va samimiyatning fantastik uyg'unligi. Alisher Fayz va Javlon Sapayev. Toshkentdan Xorazmcha 1100 kilometr. Kabutarim xotinni ey tez bor bayora yetir. Toshkentdan Xorazmcha 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni tez bor bayora yetir. Zor astım ben. Toshkentdan Xorazmcha 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni tez bor bayora yetir. Toshkentdan Xorazmcha 1100 kilometr. Ketgan edi aslida mazzasi yo'q osh tuzumning tunlar qochar uyqulari Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr 1100 kilometr maktubimni olgan bo'lsang rahming kelsin uyda o'tir uyda o'tir Toshkentdan Xorazmgacha Ey yo'q ey Xorazmdan Toshkentgacha 1100 kilometr 1100 kilometr mehmonlarga eshik ochib
açık sen tinchkina uyda otur. Hicroniga dosh bermadim qo'yjon giram uyda otur. Uyga desang ruxsat yo'q ey jahlim chiqar uyda otur. Sog'inganman uyda o'ting. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ali Sherfayz hamda Javlon Sapayev X Factor shousi sahnasida. Javlon, X Factor shousiga qadar Toshkentga kelib turarmidingiz ko'p? Ha. Ko'p kelardingiz-a, demak 1100 kilometrligini bilardingiz-a. Ha, yaxshi. Ali Sher, assalomu alaykum. Loyihamizga xush kelibsiz, sizni xush ko'rdik. Alhamdulillah, xursandman. Assalomu alaykum azizlar. Bayram muborak bo'lsin hammaga. O'zbekistondagi X Factor haqidagi taassurotlaringiz qanday? Bunaqa zo'r so'zni hali yodlamaganman, lekin insonning orzusi, bir umrlik orzusi amalga oshishi uchun sababchi bo'lish bu juda katta narsa. Va bizni Javlon Sapayev ishtirokchimiz haqida fikringiz qanday? Juda katta mas'uliyat. Çünkü Xorazm Sanat Maktabı nafaqat taniqli, nafaqat sevimli, belki bütün sanatkarlar bilaman, mediydi bütün dünyaya tanilgan. Şundoq ekan, hamma ishtirokchilar, hamma vatandaşlarımızın oldida çıkışlarımızda doimo katta katta omad tilaymiz. Ustozlar izini davomchilardan bo'ling. Rahmat. Javlon, hayajonli bo'ldimi Ali Sherfayz bilan qo'shiq kuylash? Bo'ldi. Ali Sherfayz, Javlon Sapayev, sizlarga katta rahmat.